Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Hamma yaxshimi, tinchmisizlar? Juma ayyomlaringiz bilan charchamayapsizlarmi? O'rtoqlar, biz har doimgidek ish faoliyatidamiz. Shu mana yig'ilgan skuterlarimiz ketib qolyapti. Shuning uchun kelsanglar, tayyor holatda yig'ib beraveramiz. Bunaqa коробка holatida bor. Bundan tashqari mana коляска larimiz, ходунок larimiz, kichkina mayda chuda mashinalarimiz, undan tashqari katta mashinalarimiz. Bu yoqda yana коляска larimiz, зимний коляска larimiz bor. Dronlar turibdi, hassa коляска lar hammasi tayyor. Kelaverasizlar bemalol, har doimgidek inshaalloh chiroyli qilib narxlarda kelishtirib beramiz. И sifat darajasi doimgidek o'ta yuqori, bilasizlar, bizda unaqa mayda chuda hani huni narsa sotilmaydi. Hammasini sifati o'ziga yarasha. Mana bu skuterimiz. Hozir mana yig'ish jarayoni ketyapti. O'rtoqlar, kelaverasizlar, do'konda bo'lamiz, xudo xolasa nomerlarimizni yozib qoldiramiz.